Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Buyraklar salomatligi uchun eng yaxshi davo bu tarvuz urug'laridir. Ispaniyalik olimlar yangi uzilgan tarvuz yoki uning sharbati inson organizmi muskullaridagi og'riqni davolashda eng yaxshi yordamchi ekanligini aniqlashgan. Bundan tashqari, ular tarvuzda L-sitrullin antioksidanti muskullarda keragidan ortiqcha paydo bo'lgan sut kislotasini zararsizlantirishiga xizmat qilishini ta'kidlashgan. Tarvuzdan tashqari, uning urug'lari ham inson salomatligi uchun ko'pgina foydali xossalarga ega. Uning urug'lari Xitoy an'anaviy tabobatida asrlar davomida buyrakda paydo bo'lgan toshlardan xalos bo'lishda ishlatilib kelingan. Tarvuz urug'lari bu xastalikka qarshi faol kurashuvchi va yaxshi natija beruvchi kaliy va magniyga boydir. Agar siz buyrakdagi toshlardan forig' bo'lishni xohlasangiz, yangi uzib olingan tarvuzdan olingan 4 stakan urug'larni ezib, maydalab, 2 litr suvda 10 minut davomida past olovda qaynatib ichishingiz lozim bo'ladi. Bu albatta mutaxassis maslahati bilan amalga oshiriladi. Qaynatilgan tarvuz urug'li suv dokadan o'tkazilib, 3 mahal ovqatlanishdan oldin yarim piyoladan ichiladi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.